10 sekundda zagruzka bo'ladi inshaalloh, xudo xolisa. Bismillahirrohmanirrohim. 1 2 3 4 5 6. Ha, bu hozir yangi instrument ustanovka qilganimizdan keyin, polniy samplerlar o'tgandan keyin hammasi 10 sekundda zagruzka bo'ladi. Hozir 6 sekundda bo'lgan bo'lsa, polniy samplerlarni hammasini joylashtirgandan keyin 2022 yil maxsus programmani joylashtirganimdan keyin 10 sekundda yoqishi bilan zagruzka bo'ladi. Juda shustri, juda udobni. Mana mana bu yerda 10 ta ovoz terib qo'ysa bo'ladi, mana misol uchun. Yana mana bitta ketaveramiz. A banki bor, B plus minus bor. 100 ta ovozdan terib qo'ysa bo'laveradi mana. 1 ga tan 1 2 nay misol uchun ketdi uji, ketaveradi. 10 ta ritm ham terib qo'ysa ham bo'laveradi. Hammasi 10 ta ritm xolasiz. Shunda 10 ta ovoz ko'rinib turadi mana bitta. 10 ta ritm ko'rinib turadi. Bu yerda dopalnitelni hammasi. Mana bitta bender rolda polniroz oktavalari bor mana. Xolasiz oktavaga polniroz bitta oktava bu yoqqa surib ishlab turasiz. Bitta oktava bu yoqqa surib ishlab turasiz. Transpozitsiya. Levi pravi.